Oldu tomonga setka quydiringlar, mana oldi tomonni ko'rib turibsizlar, qanaqa ochiq turibdi. Bu radiatorlarga 2 kunda katta-katta tosh kelib urilishi sizlarni ortiqcha xarajatga tushiradi. Tay qismiga keldik, mana ruchnoy degan oldin germetga qilindi. Ruchnoy trost oldi, mana germetga qilindi. 2 krilod arasi orqa tomondagi abis simi kirib ketadigan joyi germetga qilindi, u tomoni ham, bu tomoni ham. Proyekti ko'rib turishlaring mumkin. Yangi 2400 km yurgan bor yo'q. Germetkalarini qilib berib, undan tashqari rullarga knopkalarigacha qo'yib berib, undan ham tashqari avtozapus funksiyasini ishlatib berdik. Mashinamiz sira zavod bo'ldi. Dixol lampochkalarigacha yonib turadi tashqaridagi. Keyin bunga korobka motor programmasigacha qilib berdim. Hozir benzinda mashin 2 kunda mabodo gaz qo'yadigan bo'lsalar aynan mana shu programma yetib ortadi. Ko'rsatib o'tgan kerakli joylarni Cobalt bor akalarga jo'natib qo'yinglar. Bitta mana shu narsalarni qilib qo'yishsa o'zlariga foyda bo'lar. Rezinkalarni oldini germetga qilib qo'yishsa mana yog'ingarchilik kunlar kelyapti. Suv kirib ketib, bitta kunda sasib ketadigan machalka o'ziga suvni shimib oladi, sasib ketadi. Salondachi bilmay yurishaveradi. Shu narsa arzimas narsada bo'lsa ham foydamiz tekkan bo'lsa bitta like bosib tanishlarga jo'natib qo'yasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.